Allohga behisob shukur, filiallarimiz soni 8-taga yetdi. Hozir o'rtoqlarimizdan ko'pisi aytadi, puli ko'paygan, jo'rabeka o'zgargan, ilgarigi jo'rabek emas deb. O'qishni boshlagan vaqtimizda ham ko'pchilik kuldi. Xodimlarimiz korxonada 3 kishi ishlardik. Mana hozir 60ga ortiq ishchi xodimlarimiz bor. O'qishdan keyin juda ham katta ta'sir qilgan. Mana 4 yil davomida erishgan yutuqlarimizni oladigan bo'lsak, jami 100% deb o'qib kelgandan keyin har yiliga 5 karradan oshishni boshladi. Hayot dars beradi, hayotning darsi juda ham qimmat. Lekin ustozlardan arzimagan pulga bilimni olganmiz, u bilimlarga ta'riflashga til ojiz, bahosi yo'q bilimlarni olganmiz. Bir yil rejani to'liq bajarganga iPhone 15 Pro Max va umra safari ota-onasiga qo'llab beriladi. Biz bilamiz, shiddat mototsikllari hammasi sifatli, ularda texnik nosozlik uchramaydi, ularning servisi ham bor deb, hattoki GAI xodimi ham aytdi. Bitta o'rtog'imiz ham borlar. Zapravchik Azizjon, shu pulni menga bersangiz, men o'zim sizni 5 marta yaxshiroq o'qitaman bundan. Iceberg. Kechagi mashaqqatlar bugungi yutuqlardir. Assalomu alaykum azizlar. Biz Buxorodamiz. Buxoroda Shiddat kompaniyasiga keldik. Ushbu kompaniyaning asoschisi Jo'rabek bizning bir nechta dasturlarimizda qatnashganlar. Adashmasam bir 2 yil oldin kelib ko'rib ketgan edik, ishni qanday tashkil qilganlarini, qanday yuritayotganlarini. Oradan mana shuncha vaqt o'tdi, ko'ramiz qanday o'zgarishlar bo'ldi. Jo'rabek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Umuman olganda korxona haqida bizni bir tanishtirsangiz, qanday ish yuritayotganini, qanday vobще ish tashkil qilingan. Bizga biznes coaching 14-15 dasturlarda ishtirok etganmiz. O'sha paytlarda ishlayotgan vaqtimizda xodimlarimiz soni 3 ta, filiallarimiz atiga bitta do'konimiz bo'lardi. Hozir Allohga behisob shukur, filiallarimiz soni 8-taga yetdi. Hozir o'zimiz to'g'ridan to'g'ri Xitoydan mahsulot olib kelamiz, o'zimizning brend asosida ishlab chiqariladi. Ilgarilar bitta viloyatga xizmat ko'rsatsak, hozir butun respublika bo'ylab xizmat ko'rsatmoqdamiz. Hozir respublikada qaysi joylarda bor? Respublikada hozir xudo xolasa shu yil 6 ta viloyatga mo'ljal qilyapmiz. Hozirda Qarshi bilan Navoiy viloyatida filiallarimiz mavjud. Zo'r. Zo'r. Qani ko'rsating bo'lmasa. Keling, mahsulotlarimiz bilan tanishamiz. Bular hozirgi kunda aholi uchun juda ham kerak bo'ladigan mahsulotlar. Bular hammasi tokda yuradi. Sababi hozir ekologik toza yoqilg'i ham arzon tushadi, ham ovozi past, juda ham aholi uchun qulay. Kissasiga ham qulay bo'ladi. Tirband yo'llarda ham biz kompaniyamiz bilan shunaqa o'zimiz o'limizga maqsad qo'yganmiz. Misol uchun insonlar 100 millionlab pul yig'ib mashina olishi kerak emas, oddiy 10 million 15 millionga barcha ehtiyojlarini qondirishi uchun mahsulot olishiga 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan insonlar uchun hozirgi kunda xizmat ko'rsatish uchun bel bog'laganmiz. Allohga shukr, har bitta oilaga xursandchilik ulashamiz. Samokatlarimiz, mototsikllar, skuterlar, qishloq xo'jaligi texnikalarimiz mavjud. Bu ishlar bilan biz insoniyatga faqatgina bitta maqsad, nafimiz tegishini ko'zlaganmiz. Zo'r. Umuman olganda texnikalar necha xil texnika turi bor? Hozirgi kunda do'konimizga 100 ga yaqin texnika turi mavjud. Aha. Asosan, demak, ham qishloq xo'jaligi texnikalari va transport vositalari, a? Mototsikllar, skuterlar, samokatlar, ayollarimiz uchun shvenni mashinkalar, qolaversa hozir mana Buxoroy sharifdamiz. Bu bitta ofisimiz, bitta do'konimiz bu. Buxoroda mehmonlar uchun xizmat qiladigan golfkarlarimiz, insonlarni tashiydigan, shaharni, Buxoro ob-havosini his qilib, manzarani bemalol bahramand bo'ladigan emotsiyalar taqdim etadigan golfkarlar olib kelganmiz. Shu yili yana mahsulotlar lelinkasida 10 dan ortiq mahsulot mana may oyiga qadar qo'yiladi. Qo'shimcha yangicha O'zbekistonda hali kirmagan mahsulotlar may oyigacha Shiddat kompaniyasiga keladi, faqat aholimiz uchun. Zo'r, zo'r. Xo'p, qani bitta bir ko'raylikchi mana bu mashinani. Mayli. Mana. Mana qo'shib. Ya bismillah. Qani? Bu yoqish kerak buni? Razgomi tezroq sal ehtiyot bo'lasiz. Yo'q, yoqildimi? Yondi.
orqaga yuradigan bormi? Avtomat skors, bitta orqaga bossasiz, mana skors. Qaysi? Mana, mana, mana. Mana. Ray turibdi. Mana bumi? Ey, rahmat. Bu hozir shahar bo'yicha shunaqalar ko'payib ketgan-a? Shunaqa hozir Navoiy viloyatida, Samarqandda, Buxoro viloyatida juda ham ko'p mana shu turistlar uchun xizmat qiladigan odam tashiydiganlarni yetkazib berganmiz. Shaharda o'z Buxoroda 90% bizning modellar. Zo'r. Aysberg. Kechagi mashaqqatlar bugungi yutuqlardir. Bu yerimizda o'sha kichkina, ya'ni 2 balonliklar sabrat qilinadigan joy mana shu skladda sherda bo'lib olib keladi. Kichkina texnikalarimiz mana shu yerda yig'iladi. Bunday korobkalarda, upakovkada, konteynerda keladi-da, bolalar keyin olib yig'ib do'konlarga tarqatiladi. Asosiy katta texnikalarimiz konteynerda u tomonda skladimiz bor, ya'ni bitta qo'shimcha o'sha tomonda keladi. Katta texnikalarimiz u tomonda, kichkina 2 balonliklar hammasi mana shu yerda yig'iladi. Bu yerda shu ayollarimiz uchun uyda ishlatishda, sexda ishlatishda turli xildagi brend mashinkalar, Averlo, Raspashvalka, umuman uttu, dazmonlash vositalari, mahsulotlarimiz shu yerda. O'zi bitta oilaga nima kerak bo'ladigan bo'lsa, oddiy endi ishlamoqchi, ishni boshlamoqchi bo'lganlar uchun shu yerda hamma narsa mujassam. Biza hozir shuni yo'lga qo'yganmiz, respublika bo'ylab yetkazib berish bepul. Maslahat berishlarimiz bo'lar, bepul qilib beradi. Bitta narsada servis bo'limi o'zimizda. Servisni qidirib qayerdadir o'g'ri bo'lib yurmaydilar. Servis yetkazadigan, keltiradigan bo'lsa, shu yerga olib kelib servis xizmat ko'rsatsa ham bo'ladi. O'zimiz ustalari bor, zaifga qoldirsalar, ustalar o'zi borib uylarga ham xizmat ko'rsatib keladi. Kafolat berilgan vaqtda servis xizmat ko'rsatish bepul. Kafolat muddati o'tgan bo'lsa agar servis xizmati shunda ham borib kelish masofa uchun pul olinmaydi. Yetkazilgan qandaydir zapchasi bo'lsa, shu uchun faqat pul olinadi. Azizlar, biz mana Shiddat kompaniyasining ofisidamiz. Jo'rabek aka, ozgina korxona haqida o'zingizni haqingizda ozgina aytib bersangiz. Jo'rabek Sharopov, Buxoro viloyati, Buxoro shahrida 90-yil 18-dekabrda tug'ilganmiz. 2018-yildan beri tadbirkorlik bilan shug'ullanamiz. O'zi tadbirkorlik sohamiz bu 2004-yil boshlangan yo'nalishimiz, ilgari boshqa ishxona yo'nalishi edi, hozir u yo'nalishimiz ham bor. Bu yo'nalishni yangitdan boshlab, yangicha g'oyalar, texnikalar bilan 2018-yildan buyon shug'ullanib kelyapmiz. Shiddat kompaniyasining ta'sischisi. Biz mana biznes coaching 14-15 ishtirok etganmiz. O'sha vaqtlari coachingga ishtirok etmasdan ilgari nomimiz ham yo'q edi. Kompaniyada o'sha vaqtda korxonada endi ish boshlagan vaqtimizda 3 kishi ish boshlaganmiz. Hozirgi kunda mana shu o'qishni o'qib, tizimlashtirib, sekin filiallarni xodimlarni aloqada qilishimiz. Hozirgi kunda xodimlarimiz soni 60 ga yaqin xodimlarimiz bor. Bo'limlarimiz soni, filiallar soni hozir viloyatlarga ham o'tishni boshladik. Bo'limlarimizni aloqada qildik. Mana Shiddat milliy brend qildik o'qishimiz sababli. Korxona nechinchi yil shunda tashkil qilindi? Korxonamiz o'zi 2018-yil tashkil qilingan. 2018-yil tashkil qilingan, biz 4 yil davomida o'zimiz ishlab kelganmiz. Mana o'qiganimizdan keyin brendlar qilib o'zimiz. Mana ustozimiz o'zlari siz mana bitta maqolingiz bor, ishlamagan tishlaydi degan maqolingiz bor. Shu maqolga amal qilamiz. Mijoz otangdek ulug' degan shiorimizga amal qilamiz. O'zingizni bergan ilmlaringizni hozir biznesimizda, biznesda qo'llab, juda ham yaxshi natijalarga erishyapmiz. Bu yaxshi natijalarimiz bitta biznes sohasida emas, oila davrasida ham anchagina bilingan. Boshida o'qishda, endi o'qishni boshlagan vaqtlarimizda kechgacha o'qisak, mayron qolardi. Nimaga o'qishni kechgacha qanaqa o'qishingiz u? Nima qilyapsizlar, nima o'qiyapsizlar deb sekin-sekin o'zgarishni boshlagandan keyin ancha o'zgarish bo'ldi. Hozir o'rtoqlarimiz ham ko'pisi aytadi. Jo'ray akani puli ko'paygan, Jo'ray aka o'zgargan, ilgarki Jo'raybek emas deb. To'g'ri,
hamma taraflama ularning fikrlari to'g'ri, bizani faqat fikrlash doiramiz o'zgargan. O'qishni o'qiganimizdan keyin fikrlarimiz, g'oyalarimiz o'zgargan. Biz hali ham o'sha Jo'rabek faqat ustozni ilmlarini olganimizdan keyin o'zimizga qo'llay boshladik. Zo'r. O'zi korxonangizning oliy maqsadi nima? Bizning oliy maqsadimiz insonlarga qo'l mehnatini yengillatish va o'zlarini sof foyda daromadlarini bir necha barobar oshirishga yordam berish. Zo'r. Korxonaga qadriyatlar yozilganmi va qaysi qadriyatlar bor sizda? Bizada qadriyatlar 14 ta qadriyat yozilgan. Korxonamizga o'qishdan keyin oliy maqsadimiz ham o'qishdan keyin yozildi, qadriyatlarimiz ham o'qishdan keyin yozildi. Qadriyatlarimizga halollik foydadan ustun turadi. Mijoz diqqat markazimizda har bir kelgan xaridorga o'zimizga oladigandek sotuvchilarimizga shu qadriyatni singdirganmiz. Mana mijozga sotayotganda emas, o'sha mijozni o'zimizni o'rnimizga qo'yamizda, o'zimizga olayotgandek mijozga xizmat ko'rsatamiz. Zo'r. Qadriyatlaringiz ko'p ekan. Masalan, korxonani boshqarishda o'zi strukturangiz qanday? Qanday bo'limlar bilan korxona? Korxonada bizada hozir mijozlar bilan ishlash, ya'ni sotuv bo'limi alohida, servis bo'limi alohida, logistika bo'limi bor alohida, yecharimiz alohida, buxgalteriyamiz alohida. Hozir korxonada 8 ta bo'lim bor. Hammasi tizimlashtirilgan programma orqali o'zimizda bir nechta programmalarimiz bor. Shu programmada dasturlashtirib qo'yganmiz. Hamma bo'lim alohida o'z ishi bilan shug'ullanadi. Zo'r. Umuman olganda coachingdan oldingi holatingiz bilan coachingdan keyingi holatingizni taqqoslay olasizmi? Masalan, nimalar o'zgarishlar qildingiz? Nima instrumentlar qo'lladingiz? Coachingda hali aytganimizdek, o'qimasdan oldin mana korxonani nomi ham yo'q edi. Korxonada birinchi o'qib kelib, mana Shiddat milliy brend qildik. Xodimlarimiz korxonada 3 kishi ishlardik. Mana o'zi 60 ga ortiq ishchi xodimlarimiz bor. Ilgari bitta do'konimiz bo'lardi. Hozir filiallarimiz soni 8 dan ortiq. Ilgari bitta shaharda xizmat ko'rsatsak, hozir butun respublika bo'ylab xizmat ko'rsatyapmiz. Umuman kompaniyaning darajasi, taniqlilik darajasi, o'zimizni milliy brend bilan import qilishimiz o'qishdan keyin juda ham katta ta'sir qilgan. Mana 4 yil davomida erishgan yutuqlarimizni oladigan bo'lsak, masalan, jami 100% deb o'qib kelgandan keyin har yiliga 5 karradan oshishni boshladi. Savdomiz, xodimlar soni, foydamiz, umuman aytganda bizaga darsni juda katta ta'siri, katta foydasi bo'lgan. Hayot dars beradi, hayotning darsi juda ham qimmat, lekin ustozlardan arzimagan pulga bilimni olganmiz, u bilimlarga ta'riflashga til ojiz, bahosi yo'q bilimlarni olganmiz. Bu uchun sizga Perfect Consulting Group jamoasiga, hammaga rahmat aytamiz. Bu bitta mana rahmatim emas. Umuman biz o'sha PCG'da o'qigandan keyin alohida jamoamiz bor. 15 ta tadbirkor birgamiz, viloyat tadbirkorlari bilan doimo birgalikda hammalarini qayerga borsak ham birga ko'rib suhbatlashib boramiz. Hammasi o'qishdan keyin, birinchi mana shu o'qishdan keyin hamma tomonlama o'zgargan. Masalan, xodimlarni lavozim instruksiyalari bormi? Xodimlarni lavozim yo'riqnomasini qilib berganmiz. Har bitta xodim logistika bo'limida alohida, shartnoma bo'limida alohida, sotuvchilarimizda alohida. Bitta narsani aytishimiz kerak, bizning sotuv bo'limida o'sha siz tuzib bergan so'zlashuv skripti bilan ishlaydi. So'zlashuv skripti ilgari yo'q edi, sotuv bo'limi o'zi ham yo'q edi ilgari. Sotuv bo'limi ham tashkil qilindi, so'zlashuv skripti ham tashkil qilindi. Biza umuman aytganda jamoamiz bilan xalqqa xizmat qilishga bel bog'laganmiz, xalqqa xizmat qilishdan charchamaymiz. Zo'r. Serum o'rnatganmisizlar? Serum o'rnatganmiz. Qaysi serum? Amu serum. Zo'r. Nimada ilgari bizda o'sha amu serumni o'zi yo'q edi, mana amu serumni ham o'rgatdik, o'qish o'rnatdik, o'qishdan keyin o'rnatilgan. Mana amu serumda ko'rib boriladi, sotuv bo'limining rahbari ham sotuvchilar bilan kunlik shug'ullanadi. Mana treninglar o'tadi sotuv bo'limimiz alohida o'zlariga. Bonuslar, kepaylar qilib berganmiz. Mana shu o'qishda o'qib kelgandan keyin bonus kepay dasturlarini qo'llab eng yaxshi sotuvchilar har doim rag'batlantirib boriladi. Mana sizdagi
qo'ng'iroqcha yo'g'u, lekin shu qo'ng'iroqcha darajasiga motivatsiya beradigan qarsaklar bor. Zo'r. KPI tizimingizda o'zi aklat yoki KPI'laringiz qanaqa qo'yilgan? Aklat qismi bor, alohida. KPI'lar, nadbavkalar, sotuv har bittasi o'sha ma'lum shkallar bilan belgilab qo'yilgan, qaysi qanaqa yutuqqa erishsa shunaqa beriladi. Rejani bizada shunaqa bonuslar bor. Har yil 2 marta kompaniya tomonidan xodimlarimiz dam olishga olib boramiz. Yaxshi ishlagan xodimlar 2 oy to'liq rejani bajarsa, 3-chi oyga bajarilgan reja uchun mana har doim shunaqa iPhone'ni yangi chiqqan versiyasi sovg'a qilinadi xodimlarga. 1 yil rejani to'liq bajarganga iPhone 15 Pro Max va umra safari ota-onasiga qo'llab beriladi. 5 yil biz bilan ishlagan xodimga biz yengil avtomashina yangi nomiga shot spravka salondan olib beramiz. Bular hammasi o'qishimizdan keyin bo'lgan holatlar. Mana xudo xolasa shu yil 2024-yilda ikkita xodimimiz avtomashina bilan taqdirlanadi. Shu shkalagacha kelgan ular. Zo'r. Ajoyib. Ajoyib. Coaching programmamizda A nuqta B nuqta bo'lardi. O'shanda qanaqa bo'luvdi? A nuqtangiz va B nuqtangiz qanaqa bo'lgandi? Bizda ham zo'r bo'lgan B nuqtamiz o'sha vaqtda 5000 edi, A nuqtamiz 5000 edi. Biz o'tirdikda hamma A nuqtasini, B nuqtasini yozing dedingiz shu paytda. Biz A nuqtani yozgan vaqtida yonimizdagi sherigimiz ko'rib qoldi-da, sizda o'z A nuqtangiz 5000 ekan, bu yerda kelib nima qilardingiz dedi. Biz aytdikki, biz shuni karraga o'stirmoqchi. Hamma yozdi, A nuqtasi, B nuqtasini yozdi-da. Biz shu vaqtda mana sizga aytgan gapimiz bor. Alloh taolodan shu bezbetlarcha so'rang deysiz-ku. Shunda Allohdan katta maqsad qo'yib so'ragandik. Summa katta edi. U yerdagi juda ham katta sifr. A nuqtadan ko'ra B nuqta sifrasi juda ham katta yozgandik. Nechi barobar? Ancha. Aytib bilmaydigan darajada. To'g'risi mana A nuqtamiz 5000 edi, B nuqtani 100000 yozganmiz. B nuqtani 100000 yozganmiz. Oxiriga 2 kun qolgan 100000 ga 20000 lar yetishmay qolgan. Shu vaqtda nima qilamiz, nima qilamiz? Jazo ham yozganmiz, jazo ham og'ir jazo yozganmiz. Nima jazo qo'yildi shunda? Endi shu jazoni aytmaylik. Jazo og'ir jazo edi. Jazoni qo'yganmiz, jazoni kelib ko'rsatganman, yonimizdagiga ham ko'rsatganmiz, o'zimiz bilan ishlaydiganga ham ko'rsatganmiz. Jazomizdan shunaqa shuni erishimiz kerak deb 20000 qolgan vaqtida bilmay qoldida mana kechqurun shu kunga kirish kerak, endi ketamiz. Mana bu ish vaqti tugayapti. O'sha vaqtlar yoz payti edi. Mana 8 kechqurun bo'lgan, endi ketamiz, do'konda turamiz. 20000 yetishmayapti. Shu paytda bitta tadbirkor keldida, bir martada gaplashdik. Moshinda o'sha summasi bor, 20000 emas, 20000 bo'lishiga 800 dollar yetishmaydi. Biz gaplashdikda 20000 ga shunaqa bo'lsa beramiz. Bo'ldi, olaman dedi. Hozir bersangiz mayli. Erta beraman, yukni olib ketishdan. Yo'q, hozir bersangiz mayli. Sanamda 200 dollar yetishmay qoldi. 200 dollar yetishmaganda ham shu kishi bilan borib, o'zlari Jondor tumanida turadi, o'zim uylariga birgalikda borib shu 200 ni olib, o'sha B nuqtani qilganmiz. B nuqtamiz juda ham qiziqarli bo'lgan. Mana 2024-yil 1-yanvardan elektron murabbiy mototsikllarga parovoz so'rash boshlandi. A kategoriyasi so'rash boshlandi. Yaqinda mana 4 kun oldin bo'lgan hodisa bizani milliy brendni, Shiddat brendini bir yoqda Gayla Red o'tayotgan vaqtda saqlagan, 4ta 5ta mototsikl saqlaganda hammasini hujjati yo'g'ini jarima maydonchasiga qo'yishni boshlagan, texnik holati nosozlarini qo'yishni boshlagan. Shu vaqtda bizni bitta mijozimiz aytib beryaptilar, videosi ham bor. Biza uni gay saqladi, gay saqlagandan keyin ko'rdi Shiddat mototsikli, pravamizni so'radi, pravani ko'rsatdik. Pravani ko'rsatganimizdan keyin Shiddat mototsikli ekan, siz haydavering dedi. Men shunda hayron bo'ldim. So'radim u kishidan, gay xodimdan, nimaga biz haydaveraylik? Biz bilamiz, Shiddat mototsikllari hammasi sifatli, ularda texnik nosozlik uchramaydi, ularning servisi ham bor deb, hattoki gay xodimi ham aytdi, sizga rahmat, boshqa mototsikllar qamaldi, bizniki qamalmadi deb rahmat aytib ketdilar. KPI'lar faqat sotuv bo'limidami yo boshqalardan bormi? Logistika bo'limida ham bor. Qanday KPI'lar qo'yasiz? Logistika bo'limida misol uchun deylik, yetkazib berish soni rejani to'liq bajarsa, bizda o'zi xodim ish haqidan tashqari, aklat qismidan tashqari
ishda o'z vaqtiga kelib ketgani uchun oy davomida kechikmasa, biror marta qoldirmasa, ish kunini qoldirmasa, qo'shimcha mana eng kam oylik ish haqini bir barobari qo'shib beriladi. Shunchaki. Logistika bo'limimizda ham berilgan o'zlariga olgan zayavkasini vaqtida bajarsa, shikoyat tushmasa, mahsulot to'liq yetib borsa, har bitta yo'nalish bo'yicha mahsulot to'liq shikast yetkazmasdan yetib borganligi uchun alohida, mahsulot vaqtida borganligi uchun alohida, mijozlarni atsifi olinadi. Bizda sotuv bo'limi alohida har bittasida ish yakunlangandan keyin mijoz fikri olinadi. Mijozlar o'sha yerda 2 ta yulduzcha, 3 ta yulduzcha, 5 ta yulduzchagacha qo'yib berishadi. Kimni yulduzchasi ko'proq bo'lsa, haqiqatdan mijoz fikri samimiy bo'ladigan bo'lsa agar, o'sha logistikamiz har oyda juda ham katta bonuslar bilan taqdirlanadi. Zo'r. Bizada mana hozir bizani sistema emas, hamma sohada ham shunaqa raqobatchilar, siz nimadir qilasiz, raqobatchilar keyin o'g'irlashni boshlaydi. Oddiy mana biz mana shu shiddat brendini keltirib do'konimizda tepada yozuv yozganimizdan keyin raqobatchilarimizda hali yo'q, nom yo'q. Ular o'g'irlashni boshlashdi. Keyin biz mahsulotlarda qo'shimcha qilgandan keyin ular ham so'ray boshlashdi. Qayerda, qanday qilib? Hozirgi kunda ham O'zbekistonda yagona bo'lgan 260 ga 140 razmerli 3.5 ming motor vatli akkumulyatorlarimiz, mototsikllarimiz bizada hozir mavjud. Bu hali bizdan boshqa O'zbekistonda hech kim yo'q. Birinchi biz tayyorlaymiz mijozning xohishiga asosan, keyin konkurentlarimiz o'g'irlay boshladi, o'g'irlashni boshlashadi. Biz bundan xafa bo'lmaymiz, juda ham xursandmiz, sababi shular borligi sababli biz rivojlanishda doimiy ravishda davom etamiz. Ajoyib. O'zingiz aytgan fikringiz bor, konkurentlar bilan mana dushman emas, o'rtoq bo'ling deysiz-ku. Biz konkurentlar bilan hammalarning fikrlarini bir xil samimiy qabul qilamiz, gaplashib turamiz. Ular bizni konkurent sifatida ko'rsa ham, biz hech kimni konkurent sifatida ko'rmaymiz, ham mana yaqin ko'ramiz o'zimizga. Hozirdagi natijalaringizni ko'ryapmiz. O'zi programmamizga kelishdan oldin qandaydir to'siqlar bo'lganmi? Programmaga borishdan oldin, masalan, 3 kishi edik. Shunda men o'qishga boraman, o'qib kelishimiz kerak, Toshkentga borib, shanba yakshanba kunlari ekanda, bizga qulay vaqtda borib kelamiz, kursni pulini shunaqa tashlash kerak desa, birinchi o'sha yerda yaqin insonimiz aytishni boshladilar. Shuncha pul berib o'qib nima qilasizlar? Shuncha pul berib o'qib kelish nima kerak? Shu narsa, ish sohasi. Keyin yaqin bitta o'rtog'imiz ham borlar, zapravchik. Nomlarini ham aytib o'taman. Ko'rib turgan bo'lsalar kerak o'sha ham Azizjon, shu pulni menga bersangiz, men o'zim sizni bir 5 marta yaxshiroq o'qitaman bundan, dedilar. O'qishni boshlagan vaqtimizda ham ko'pchilik kuldi. Oliy dargohni, institutni bitirgansiz, kurslarda o'qigansiz, mana biznes qilyapsiz, necha yildan beri o'qib nima qilasiz deb ko'pchilik kuldi. Hozir o'zgarishlarni ko'rib, yaqinda shu o'rtog'imiz bilan gaplashib qoldik. Nima dedilar? Sizlarni sotuv bo'limi raqamini so'radilar mendan. Men aytdim, o'sha pulni ha endi sizga aytgandingiz, endi o'sha ustozga to'laysiz, ilmlarni shu yerdan olasiz. Bizda hozir xodimlar soni bor, xodimlarimiz hammalari yaxshi ishlashadi, istiqbol ishlashadi. Biz xodimlarni mana motivatsiyasini yanada yuqori cho'qqiga ko'tarmoqchimiz. Ya'ni yuraklari yanada yonib, ko'zlari chaqnab ishlashlari uchun nima maslahat bera olasiz? Xo'p, o'zi hozirda qanday motivatsiya turlari bor? Nomoddiy motivatsiya turlari. Nomoddiy motivatsiya turlari mana kelgan vaqtlarida o'zlarini umuman tug'ilgan kunlari bo'lmasa ham, boshqa bo'lmasa ham alohida gullar bilan qarshi olamiz, qarsaklar chalib. Keyin mana paqildoqlar bor, kutilmagan vaqtda paqildoqlar qilinadi. Ora-oradan bu? Ora-orada. Kutilmagan paytda. Kutilmagan paytda. Aynan o'sha xodimga qaratilibmi? O'sha xodimga qaratiladi. Mana bular tayyorlashadi. Bizning xonada bu yerda kameralar o'chiriladi. Qarang, rahbar chaqiryaptilar, nimadir muammo qilib qo'yibsiz, nimadir ish o'xshamapti deydi-da. Eshik yonida bir kishi turadi, o'sha kishi kirgan vaqtda kayfiyati buzilib, sal g'alati bo'lib kiradi, o'sha kirgan vaqtda paqildoq qilib yuborishadi. Qarsaklar chalib, biz rahmat deymiz, nimaki yaxshi ishlaganlarga. Ora-orada bo'lim boshliqlari shokoladlar berib, tilak so'zlari yozib berishadi qo'llariga. Oila a'zolariga telefon qilib rahmatlar aytadi. Oila a'zolarini ham dam olishga, mana bahor fasllariga oila a'zolari bilan birgalikda dam olishga hammalarimiz birga borib kelamiz. Umuman olganda sizlarda ancha narsalarni qilgan ekansizlar.
ya'ni motivatsiyani yanada oshirish deganingizda qandaydir kamchiliklar bo'lgan joyda qilinadi odatda. Kamchiliklar bormi hozir? Qandaydir joyda bormi? Aytaylik, motivatsiya tushishi bormi? Bu yerda yana bir qo'shimcha sifatda qo'shimcha aytib ketaman. Har bir komanda a'zosi o'zini liderini nima deydi? Qandaydir muhim inson deb biladi. Unga o'xshashni, unga ergashishni xohlaydi. Shu jarayonda qo'shsangiz bo'ladi motivatsiya sistemada. Aynan siz bilan, misol deylik, yarim soatlik yoki 1 soatlik konsultatsiya bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Bu ham noodatiy anaqalardan, wow effekt beradigan narsalardan. Shaxsan o'zingiz o'sha xodimni uyiga olib borib qo'yishingiz mumkin shofir bo'lib. Masalan, yoki birgalikda ujin qilish mumkin bo'ladi. Shunaqa narsalarni ham qo'yishsa bo'ladi. Bu endi motivatsiya nimasida eng yuqori nimasi bo'lsin-da bu. Mukofot bo'lsin siz bilan. Chunki vaqtingiz sizni tig'iz bo'ladi, vaqtingiz doim bo'lmaydi. Bularda esa aynan shu korxonaning lideri bilan birga qandaydir bo'lish nimasi bor. Shuni qo'yishsangiz, menimcha yaxshi bo'ladi. Boshqa motivatsiyalardan ko'ra ancha ruhlantiradigan motivatsiya bo'ladi. Bizni xodimlarimiz hammasidan biz minnatdormiz. Bitta voqealardan bir qiziq voqea. Mana ish vaqti tugab qolganda mijoz kelgan. Mijozni yukini yuborish kerak, katta mashina boshqa viloyatga ketadi. Bolalar shu narsani to'g'irlab berganda soat mana 8 kechqurundan oshib qolgan. Bu kuz faslida bo'lgan holat. 8 kechqurundan oshib qolganda keyin shu yerda bo'lim boshliq telefon qilyapti. Mana bu ishchimizni ayollarining tug'ilgan kuni ekan, o'zlari berdilar. Men juda ham ta'sirlanib ketdimda shu vaqt uje shom namozini tugatib chiqqan vaqtimiz edi. O'zim bozorlik qildim, tort oldim. Bizda ro'yxat bor, kimning ismi, familiyasi nima, ayollarning ismini tort tepasiga yozdirib qilib hammasini tayyorlatib, chiroyli sovg'alar, gullar olib hammasini keldikda kelsam ular ishdalar. Men dedim, ketdik endi, hozir bir joy borib kelamiz. Shunda ham yo'q demadilar. Men aytmadim sizning uyingizga boramiz deb. Bu kishi bo'ldi, boramiz, ish bir joyga ish bor, shuni qilib kelamiz dedim. Mashinaga mindirdim. Boryapmiz, uylar sal uzoqroqda, tumanlargacha borgunimizcha sezmadilar. Ko'chalarga qaytishni boshlagan vaqtimiz sezdilar. Nima kelyapsiz dedilar. Mashina orqasida edi, sovg'alarni ham ko'rmadilar. Men dedim, bugun uyingizda tadbir ekan, mehmonlar bor ekan. Sizga biron kishi telefon qilib aytdimi? Men aytdim, hech kim telefon, uydagilar telefon qildi, hech kim telefon qilmadi. Uylarga bormasdan oldin ko'chani boshlab to'xtab, keyin sovg'alarni berdim, yangam tabriklaysiz deb. Uylarga borib, uydagilar bilan gaplashib, tabriklab, rahmat aytib kelganmiz. Bizning xodimlar hammasi zo'r. Biz faqat ularni yanada ko'zlarini ruhan yonib yashashlarini, yonib ishlashlarini xohlaymiz. Mana bitta narsa aytgansiz bizda. Bizni lug'atda charchash so'zi yo'q, olib tashlangan. Shu PSJda o'qiganimizdan keyin charchoq so'zi katta qilib o'chirib qo'yilgan, hozir hech kim ishlatmaydi so'zni. Juda bir ajoyib suhbat bo'ldi. Azizlar, mana shiddat kompaniyasida edik. Bugun Jo'rabek aka bilan birgalikda suhbat qilib, korxonadagi o'zgarishlar, natijalar bilan bo'lishdilar. Avvalambor katta rahmat. Bizni kuzatib boruvchilarga qandaydir fikrlaringiz bo'lsa, qandaydir aytaylik, xabar jo'natmoqchi bo'lsangiz, marhamat, aytishingiz mumkin. Biz barcha tadbirkorlarga shuni tilab qolamiz. Mana hayot beradigan darslar, tadbirkorlik sohasi shunaqangi sohaki, qiyinchiliklar har doim uchrab turadi. Har doim biznesda bankrotlik darajasi juda ham yaqin turadi. Shu qiyinchiliklarga uchramaslik uchun, bankrotlikni oldini olish uchun birinchi navbatda o'qish kerak. O'zi sarflaydigan vaqtingiz bilan sarflaydigan mablag'ingiz o'qishga hech qancha ketmaydi, lekin xatolarga yo'l qo'ysangiz, u juda ham katta foiz darajaga olib keladi. Shu uchun barcha tadbirkorlarga birinchi navbatda PSJda ustoz Ibrohim Gulyanovda o'qishni tavsiya qilib qolamiz. Buni nafaqat men emas, barcha o'qigan tadbirkorlar tavsiya qiladi. Rahmat. Azizlar, bizni kuzatishni davom eting. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Iceberg. Kechagi mashaqqatlar bugungi yutuqlardir.